Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va obuna bo'lmagan muxlislar. Kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yib, yangidan yangi ma'lumotlar va qiziqarli faktlardan bahramand bo'ling. Dunyoning mo'jizalaridan biri, 17. asrda oq marmardan qurilgan betakror Toj Mahal Boburiy shoh Jahon tomonidan uning suyukli xotini 14. farzandini tug'ayotib vafot etgan Mumtoz Mahalga atab qurilgan qasr ekani aytiladi. Ushbu qasr barcha uchun sevgi va muhabbat qasri sifatida namoyon bo'lgan. Ushbu videomizni tomosha qilib, hashamatli va go'zal bo'lgan oq mo'jiza deb nom olgan Toj Mahal haqida qiziqarli ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Toj Mahal Hindistondagi Boburiylar sulolasi davriga oid me'moriy yodgorlik bo'lib, Agra shahri yaqinidagi Jamna daryosi bo'yida Shohjahon suyukli xotini Arjumandga atab vafotidan so'ng qurdirgan, keyinchalik o'zi ham shu yerga dafn qilingan. 2001 yilda ayrim mutaxassislar shov-shuvli bayonot bilan chiqdi. 5 yildan keyin Toj Mahal buzilib ketadi. Shukrki, bu taxmin haqiqatga aylanmadi va Boburiylar davlati hamda dunyo me'morchiligining eng go'zal namunalaridan biri hali ham ko'rik bo'lib turibdi. Mabodo Toj Mahal buzilib ketganida bormi? Xuddi shunday mo'jizani barpo etish uchun Hindiston kamida 200 milliard dollar sarflashiga to'g'ri kelardi. Maqbaraning fasadida Allohning 99 ismini o'qish mumkin. Toj Mahal ichida tovush 28 soniyada yo'q bo'ladi. Bino qurilayotgan mahal o'qilgan duolar havoda bir muddat tom ma'noda osilib turishi va shu orqali o'ziga xos muhit paydo bo'lishi e'tiborga olingan. Shohjahon suyukli rafiqasi Mumtoz Mahalga atab 17. asrda qurdirgan ushbu maqbaraning bog'i 9 gektar maydonni egallagan. Bog'ni ayirib turuvchi 4ta ariq markazda kesishadi. Umuman Toj Mahal majmuasi egallagan maydon 24ta futbol maydoniga teng. Maqbara qurilishiga ketgan mablag'ni hozirda pulga hisoblasak, taxminan 827 million dollar bo'lar ekan. Taqqoslash uchun dunyoning eng baland binosi hisoblanuvchi Dubaydagi Burj Xalifani qurishga sarflangan mablag' bundan 1,8 barobar ko'proq xolos. Qurilish ishlaridan 1000 ta fil qatnashgan. Ulardan har biri 2 tonnalik tosh bloklarni tashigan. Fillar kuniga 250 ming litr suv ichgan ekan. Toj Mahalning bosh gumbaziga o'rnatilgan yarim oylik oltin fleronning bo'yi 4,6 metr edi. 19. asrda u bronzadan yasalgan nusxasiga almashtirilgan. Maqbara fasadining eni 58 metrga teng. Bino quyi qismining gumbazsiz bo'yi esa 38 metrdir. Binoning marmar bilan qoplangan yuzasi 8512 metr kvadratga teng. Oq marmar bilan qoplangan devorlariga qadimiy naqshlar ishlangan bo'lib, buning uchun aqiq, sadaf, qahrabo, zumrad kabi 28 xildagi qimmatbaho va yarim qimmatbaho toshlar ishlatilgan. Bino oppokligi bilan nom chiqargan bo'lsa-da, so'nggi payt havoning ifloslanish tufayli sarg'ayib bormoqda. Toj Mahal dunyoning 7 mo'jizasidan biri sifatida e'tirof etiladi. 1983 yili UNESCO binoni jahon madaniy merosi ro'yxatiga kiritgan. Har yili dunyoning turli nuqtalaridan 3 million yoki 5 millionga yaqin sayyoh Toj Mahalni ko'rgani keladi. Bu Hindiston g'aznasiga yaxshigina daromad keltiradi degan. Boburiylar sulolasi asos solgan ushbu maqbara bugungi kungacha butun dunyoni lol qoldirib kelmoqda. Bizdagi ma'lumotlar hozircha shulardan iborat edi. Videomizga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.